Dasturimiz davom etadi. Yurtimizda oliy ma'lumotli bo'lish istagidagi yoshlar talaygina, ammo ularning ayrimlari qaysi oliygohga o'qishga kirish, kelajakda qaysi kasbni tanlashda biroz qiynalishadi. Bu borada esa Target Education o'quv markazi sizga yordam beradi. Ushbu o'quv markazi tomonidan ishlab chiqilgan yangi zamonaviy loyiha eng nufuzli oliy o'quv yurtlarida o'qish va yetuk kasb mutaxassisi bo'lish imkoniyatini beradi. Abituriyent 2.0 loyihasi motivatsion va biznes treninglari IELTS, minimotexnika, matematika va kasbiy ta'lim kurslarini o'z ichiga oladi. Kasbiy ta'lim orqali yoshlar talaba bo'lgandan so'ng o'zi ishlab shartnoma pulini to'lash imkoniga ega bo'ladi. Ma'lumot o'rnida loyihadan o'rin olgan motivatsion va biznes treninglarni chet el universitetida o'qigan va bir qator mamlakatlar bo'yicha ish tajribasiga ega Target brendi asoschisi va rahbari Bekzod Jalilov olib boradi. Abituriyent 2.0 loyihamizning asosiy maqsadi kuching yetgan universitetga topshir, oliy ma'lumotli diploming bo'lsa bo'ldi degan fikrlarni noto'g'ri ekanligini tushuntirish. Ya'ni har qanday abituriyent ham eng zo'r universitetga kirishga va eng zo'r soha vakili bo'lishga imkoniyati bor. Bu loyiha nafaqat abituriyent tayyorlash, balki biznes treninglar va motivatsion treninglar orqali yoshlarimizni kelajakda shaxsiy o'sishi va biznes bilan shug'ullanishi uchun zo'r imkoniyat yaratib beradi. Abituriyent 2.0 loyihasi bir qator xorijiy mamlakatlarda o'qigan va muayyan ish tajribasiga ega pedagoglar jamoasidan tashkil topgan. So guys, that's pretty much it. Now I'm going to be busy for a second. Bizda darslar Shadowing 2.0 sistemasida olib boriladi. Bu sistema Amerikada ishlab chiqarilgan va Target Education'da takomillashtirilgan. Darsdan tashqari, sizlarga Yevropada orttirgan bilim va tajribalarimni ulashaman. Eng nufuzli oliygohlarga kirishni istagan va kelajakda o'z biznesini to'g'ri yo'lga qo'ymoqchi bo'lgan yoshlar uchun Abituriyent 2.0 loyihasi eng to'g'ri tanlov. Bu loyiha orqali jamiyatimizda yetuk va salohiyatli kadrlar yetishib chiqishiga ishonaman. Abituriyent 2.0 eng to'g'ri tanlov. Batafsil ma'lumotni www.target.uz hamda quyidagi telefon raqami orqali olish mumkin.